Aha. 10 metre. Avvalambor assalomu alaykum aziz muxlislar, bloger Rustam Ahmadboyman. Mana bugun blogerlik komandirovkam bilan Qashqadaryo viloyati Shahrisabz shahriga kelar ekanman. Bugun bayram. Xursandchilik, shodiyona qaranglar do'stlarim. Moshinlar tulporlarday xursand. Mana bugun Qashqadaryo aytaman, Qashqadaryo viloyati Shahrisabz shahri bilan shahriga bayram, xursandchilik. Mana qaranglar. Mana bu tomon, mana bu tomonga. O'zbekiston davlati bilan, O'zbekiston davlati bilan Yugoslaviya hamkorligida mana Ego nima market ochilibdi. Avvalambor shu ochilish marosimiga qatnashib hozir mana videoga olamiz Ego. Mana avvalambor shu mana Ego O'zbekiston bilan Yugoslaviya hamkorligida ochilgan marketga ochilish marosimiga qatnashganimdan xursandman, tabriklayman. Allohim shu marketda boshliq tog'alarini Allohim barakalarini bersin, yuzlarga kirsin deymiz. Mana Orienter yo'nalish. Mana hozir mashina, mana ko'rib turibsizlar Orienter yo'nalish. Mana Baqqara boradigan, Baqqara boradigan yo'lga, bu tomonga boradigan yo'lga Ego marketi ochilibdi. Mana hozir tabriklash ochilmadi qadar xursandman. Mana videoga olamiz. Mana do'stlarim, mana shifobas, mana yog'lar bor, napitoylar, xullas mana yaxshi. Mana sariq, qizil sabzilar bor, mana mevalar bor, mevalar, kadilar bor, piyozlar bor ekan, mana ko'rib turibsizlar. Mana endi kiramiz. Mana assalomu alaykum, yaxshimisizlar, yaxshimisizlar? Bu marketlar qulluq bo'lsin, tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Bu Ego marketi O'zbekiston davlati bilan Yugoslaviya hamkorligida ochilganda, to'g'ri? To'g'ri aytingchi, to'g'ri, sizga bitta savol. Ha. Mana men misol uchun men 3 millionlik, 4 millionlik tovar olmoqchiman sizdan. Mana bu sizga naqd pul, plastik, klikka savdo bo'ladimi naqd? Hamma narsa bor, hamma narsa. Ha, aytingchi to'g'ri. Uzr, kechirasiz. Shu 4 million so'm, 4 million so'm klik raqami saysam tushadimi? Ikki martalab tushadi. Ha, rahmat, rahmat. Mana do'stlarim, mana ko'rib turibsizlar. O'zbekiston davlati bilan Yugoslaviya davlat hamkorligiga Ego marketga kelinglar. Shahrisabz shahri 8 yo'lida bor, 8 yo'l. 8 yo'liga mana ko'rib turibsizlar. Mana ora. Bo'ribosarlargacha bor. Shu podarka. Labay. 4 million savdo qilganga shuni podarka. Ha, mana 4 million savdo qilsangiz mana podarka. Mana yaxshi. Mana endi bir safar qilamiz. Mana ko'rib turibsizlar. Sog'lom juvonani go'shti tayyorlangan kolbasa, sirlar bu, qazilar bor ekan. Xullas, mana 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 sirgaman. Mana savlat to'kib. Ahmad choylari ham bor ekan. Mana videoga olamiz. Do'stlarim, mana Ego marketga kelinglar, kelinglar. Mana barcha mana bu necha yoshli? Tog'a bu, tog'a. Bu hammasiga bu. Yo'q. 1 yosh, 2 yosh. Ha, labay. Chaqaloqdan tortib to 1-2 ga kirgungacha hammasiga bor. Rahmat. Kattalarga ham bor. Mana o'yinchoqlarni videoga olamiz. Ha, do'stlarim, mana o'g'il bachalar bilan o'g'il bachalardan o'yinchoqlari bor. Mana o'yinchoqlarga gap yo'q, videoga olamiz. Xullas, mana ko'rib turibsizlar do'stlarim. Ego marketiga kelinglar. Bu Ego mana qizchalardan o'yinchoqlar bor ekan. Achchiq ekanmi? Mayli, manaki do'stlarim, mana 8 yo'lga ochilgan mana arenani ikkinchi marta Orienter yo'nalishi. Men bloger Rustam Ahmadboy Orienter yo'nalishini ko'rsataman. Mana to'g'ridan kelinadi, Shamatonga boradigan Shamaton yo'ldan kelinib, mana aylanma yo'l bilan mana ko'rib turibsizlar. Shaharga boradigan yo'lga mana Ego marketi ochilibdi. Bu Ego marketi O'zbekiston davlati bilan Yugoslaviya davlati hamkorligi